Bugun sizlarga oddiy ko'rinadigan, lekin juda muhim bo'lgan bir mehnatni ko'rsatmoqchiman. Mana shu supurgi. Ko'pchilik e'tibor bermaydi, lekin shu supurgi bilan uylarimiz tozalanadi, hovlilarimiz ozoda bo'ladi. Mehmon kelsa, uyimiz yuzimizni yorug' qiladi. Bu supurgi do'konda tayyor bo'lmagan. Bu supurgi quyosh ostida, issiqda, sovuqda, bel og'rib, qo'l qavarib tayyorlangan. Qamish kesiladi, tozalanadi, bog'lanadi. Har bir bog'lam sabr bilan qilinadi. Bu yerda odamlar ishga erinmaydi. Keyin qilaman demaydi. Bugun qilsa, bugun ro'zg'or yuradi. Ba'zan ish og'ir bo'ladi, lekin qishloqda hazil ham bor, kulgi ham bor. Hazil bo'lsa, charchoq ham bilinmaydi. Bu supurgi ortida bir oilaning rizqi bor, bir bolaning noni bor, bir qishloqning hayoti bor. Bugun biz shu mehnatni, shu halol rizqni sizlarga ko'rsatamiz. Gap ko'p emas, ish ko'p. Shuning uchun ko'p so'zsiz mehnatning o'ziga o'tamiz. Biz bilan birga bo'ling, videoni oxirigacha tomosha qiling. Chunki bu yerda oddiy ish emas, haqiqiy hayot bor. Afg'oniston turkman qishlog'idan sizlarga katta salom. Hozir sizlar supurgi qilish jarayonini ko'ryapsizlar. Bu ish bir kunda emas, bir necha bosqichda bajariladi. Avval qamishlar tashqarida tayyorlanadi. Qamish daladan keltiriladi, tozalanadi, quyoshda quritiladi. Shuning uchun ayrim ishlar devordan tashqarida, ochiq havoda qilinadi. Chunki chang ko'p bo'ladi, joy ham kengroq bo'ladi. Qamish qurigandan keyin u gudom ichiga olib kiriladi. Ichkarida esa supurgi bog'lash boshlanadi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, qamishlar tartib bilan teriladi, o'lchami tekislanadi. Keyin ip yoki sim bilan bir necha joydan mahkam bog'lanadi. Bu ish qo'l kuchi va tajriba talab qiladi. Supurgining boshi shakl berilib, pastki qismi tekislanadi. Shunda supurgi mustahkam bo'ladi, tez sinmaydi. Bog'lab bo'lingan supurgilar yana quritish uchun qo'yiladi. Ba'zilari ichkarida, ba'zilari esa tashqarida turadi. Bu ob-havoga va joyga bog'liq. Oxirida tayyor supurgilar gudomda jamlanadi. Bozorga chiqishga shunday tayyorlanadi. Bu ish oddiy ko'rinsa ham, orqasida ko'p mehnat bor. Har bir supurgi qo'l bilan, sabr bilan qilinadi. O'zimiz tanishtirsamiz, qancha vaqt bo'ldi bu ish boshlanuvida, qaysi joyga uzatyapsiz? Qancha nefer bunda ishlayyor? Qancha nefer bundan xayrlanyapti? Shu barada biza ma'lumot bersangiz. Mening adım Xayrullah Iskandariy bolýar. Bu süpürgede başlanımız 2 ýyl boldy. 2 ýyl dowamynda işleýär muny. 2 ýyl bar mysaly Täjigistana uzatýaryn, Täjigistan. Arada bir şoň iberýär. Şun 4 tane diýär, o çarçılık eder diýärler. Şundan iberýär. Täjigistana başga rakam jaýy, o ýere bolan ýok. 3 hana bar. Bolan bolan ýok. 4 hana bolmasa bolan ýok. Gaýtlar bola gyzyl bolmaly, ketde-ketde bolmaly. Her kança dizaýny ýagşy bolmaly sistemlere. Şunda bir 14 nefer bar işleýär. Kahi 20 bolýar, kahi 10 bol galýar. Iş köpelse nefer köpelýär. Gyşlagy bolsa şunu gyşlagyň içinden gelip gezip alýar diýkanlardan, mana kilolap alýar. Soň getiriýär, mana göre getirip bir 14 nefere, 10 nefere uğra ham bolýar baýat iş berýär. Ona kança hany bala haýyrlanýar, diýkan haýyrlanýar. Onu ekip zahmet etýär, zahmetlerde ýaraşa haýyrlanýar. Bir motor jaribi qancha kunda to'lıyor neferlaringiz? Bir motor jaribi nefer 14 nefer ýa illa 16 nefer bolsa 12 günde, 11 günde dolýar. Eger nefer kemräk bolsa 15 günde, illa 20 günden dolmak bolýar. Ýani ýagyş bolýar, ýa gül çykanýar, howa harap bolýar. Orakam bolsa uýup bilen ýok. Bu supurgi yaxshi chiqsa, aluvchi xush bo'lyapmi yo sotuvchi? Bunu ýagşy çyksa iki tamanam hoş bolýar. Satuvçam hoş bolýar. Ýagşy satdym, adalat satdym diýip. Alyjam hoş bolýar, malym ýagşy boldy. Ýagşy mal aldym diýip hoş bolýar. Iki tarabam zehre tapýar. Teşekkür, işiňize bereka. Hozir biz gudom ichidamiz. Bu yerda ishning egasi, xo'jayin bizga barcha joylarni ko'rsatib chiqyapti. Ko'rib turganingizdek, bu yerda supurgilar juda ko'p. Har biri alohida bog'langan, tartib bilan joylangan. Bu bekorga emas. Chunki bu yerda tartib bo'lsa, ishda ham baraka bo'ladi. Mana bu tomonda tayyor bo'lgan supurgilar turibdi. Bular bozorga chiqishga tayyor. Har bir supurgi mehnat bilan, sabr bilan tayyorlangan. Bu tomonda esa hali ishlov beriladigan xomashyo bor. Qamishlar kesilgan, tozalangan, keyin supurgi qilinadi. Xo'jayin bu ishni yillar davomida qilib kelmoqda. Bu yerda bolalar ham ishlaydi. Ular erta yoshdan mehnat nimaligini bilib ulg'ayadi. Bu bolalar uchun oyin kam, mas'uliyat ko'p. Kattalarga qarab ishga o'rganadi, hunarga yaqinlashadi. Bu yerda hayot shunaqa, kim qo'lidan ish kelsa, o'sha yordam beradi. Sokinlikda baraka bor, birlikda esa kuch bor. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, layk bosing, fikringizni izohda qoldiring va shunday samimiy lahzalar uchun kanalga obuna bo'ling.